Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Aktrisa, dizayner va xonanda Shahzoda Muhammedovaning oilasida bugun to'y. Bu haqda u o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Bizga ma'lum bo'lishicha, Shahzoda Muhammedovaning yagona ukasi Hoji Akbar bugun uylanmoqda. Eslatib o'tamiz, Shahzoda Muhammedovaning ukasi iyun oyida unashtirilgan edi. Kanalimiz nomidan 2 yoshni chin qalbimizdan biz ham tabriklaymiz. Ulkan baxt va quvonchga to'la oila bo'lishiga tilakdoshmiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.